articles desa hamma voy dod deydi de, sochini de. ushaydi hech bo'lmaganda o'quvchilarimda ko'rganman let's talk about articles sizlar bilan nisa niso a an indefinite noaniq artikllari va the definit artikle bir xillarda вообще artikl qo'ymaymiz qaysi holatlarda qilishimizni ko'rib chiqamiz start a n birinchi holati javoblardan oldin let's say he is a manager she is a teacher ya'ni job bo'lgani uchun a e qo'yilyapti keyingisi countable nonlarimiz bittaligini bildirish uchun a e yoki unli bo'lsa n qo'yamiz there is an apple or there is a building can you see building va apple sanaladi va bular bittaligiga ishora qilmoqchimiz keyingi artiklimiz definite ya'ni aniq the article. buni qaysi holatlarda ishlatamiz birinchi holati qaysidir narsani ikkinchi marta ta'kidlayotganimizda aytsak bo'ladi let's say i saw a lion yesterday har doim bir example beraman the lion was angry ikkinchi gapimizda lion ya'ni she'r so'zini ikkinchi marta ta'kidlayotgani uchun d qo'yyapman keyingi holatimiz bo'lsa qachonki o'sha narsa biz aytayotgan narsamiz dunyoda yoki o'zini guruhida bitta bo'lsa let's say the moon the sun the earth the moon looks beautiful today degan ekzampleni ishlatsanglar bo'ladi keyingisi bo'lsa gapirayotganimizda eshitib turgan odam ya'ni listener aynan qaysi obyektni gapirayotganingizni bilsa ham dni aytsangiz bo'ladi can you pass me the pen u ruchkani menga uzatib olasizmi? ya'ni listener ko'rib turibdi i e, man ham shuni aytayotganim bilgani uchun ham d qo'yyapmiz xuddi shu holatga yana example qilsak bo'ladi the children are in the garden aynan qaysi bolalar qaysi garden ya'ni qaysi agaroddaligini bilamiz shuning uchun ham the children are in the garden deymiz uchinchi holatimiz bo'lsa superlativ adjektivlardan oldin the best the most beautiful the most difficult the easiest ya'ni eng oson eng qiyin eng chiroyli buni superlativ temasini o'tayotganlarda baribir ustozinglar aytib o'tib ketadi keyingi holatimiz bo'lsa muzikalniy instrumentlardan oldin let's say she plays the violin he can play the piano musical instrumentlardan oldin bu a n va z larni istisno holatlari yoki yana qo'shimchalari bor ну no, hammasini bitta darsda tushuntirish juda ham qiyin praktika orqali testlar yechish orqali hammasini o'rganib olsanglar bo'ladi oxirgisi odamni chalg'itadigan holati zero article, ya'ni article qo'ymaymiz a n ham e, z ham qo'ymaydigan holatlarimiz qachon birinchisi nimadir haqida general gapirayotganimizda. for example i am afraid of spiders im afraid of a spider demima yoki the spider bitta oantiy mana bu o'rgimchadan qo'rqaman emas umuman dunyodagi hamma o'rgimchalardan qo'rqaman umumiylashtirib Or, like people. u odamlarni yaxshi ko'rmaydi hech qaysi odamni yaxshi ko'rmaydi introvert bitta odamni yaxshi ko'rmaganda aniqroq bo'lardi lekin in general gapirmoqchimiz shunda zero article yoki puadan oldin ham hech narsa qo'ymaymiz Teachers don't earn a lot in Uzbekistan. bu ham ko'plikda bo'lgani uchun zero article, ya'ni hech narsa qo'ymadik keyingi holatimni yana kichkina vaziyatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak yil oy ladan oldin ham hech narsa qo'yilmaydi in september in December or in 2007 bu yerda ham qo'yilmaydi keyingisi on tv bu yerda ham hech qachon qo'yilmaydi keyingi holatimiz languages i learn english he has been learning Spanish for three years. Bu yerda ham hech narsa qo'yilmaydi keyingisi school subjects ya'ni maktabda o'tiladigan fanlardan oldin ham hech qachon artikle qo'yilmaydi Biology, math science literature qo'yilmaydi bulardan oldin ham va oxirgisi next va last so'zlardan oldin see you next year or i saw max last week bu yerda ham qo'yilmaydi sizlar <laughs> artikllar bilan qanaqa qiyin holatlarga uchragansizlar kommentariyda qoldiringlar see you in the next videos